Assalomu alaykum Tepaqo'ron chorva kanali obunachilari, aka-ukalar, Qo'chqor ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Obunachilar, zotga qiziqadigan aka-ukalarimizga Qo'chqorni bugungi ham ideallaridan kelgan 4 dona zo'ridan videoni oxirigacha ko'rib akalar, bittadan like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz hali ham tez obuna bo'lib qo'yasiz akalar. Oxirida inshaalloh bir ikki dona ona bolasi ham bor, uni ham обзор ini qilib o'tamiz. Unday bo'lsa akalar, Qo'chqor ma'lumotini berishdan oldin eslatib o'tamiz. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, o'sha arzonchi O'ptumchalar qishlog'i, Tepaqo'ron qishlog'idan video съёмка mizni olib boryapmiz akalar. Bugun hafta kuniga yakshanba, 2 avgust 2026-yil. Obunachilar, bunaqa yiriklarini kim chiqaryapti desalaring, o'zimizni arzonchi оптом chi ukamiz Bahodir bolalar. Bahodir, assalomu alaykum. Alaykum assalom, G'olibjon aka, sog'misiz? Salomatmisiz? Rahmat. Qo'chqor zo'rlarini olib kelib qo'yibsiz-u, metr plyuslarni, ha? Ha, xudo xohlasa. Ma'lumotini bersak Arsalar bo'laveradi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, ha. Obunachilar, dumbasidan boshlayman buni ma'lumotini. Dumbani qaranglar, bichilmaydigan o'sha сердечка dumbadan. Qaranglar, mashalloh. Orqa oyoq kengligi, chop kengligini qaranglar. O'ta мощный, костяк lari ham akalar, mana suyak, suyakka e'tibor beringlar. Suyak o'ta yirigidan, oyoqlar stakan tuyoq, unaqa yassi bo'lib ketgan oyoqdan emas. Kalla formalariga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Kalla mana bundoq tiniq, oppoq, светлый sidan akalar. Quloq 20 plyusda, Bahodir. Ha, 21, xudo xohlasa. 21. 21. 20 plyusga olishaversin. 20 plyusga olishaveradi, ha. Akalar, yuzni qaranglar chiroyliligini, mashalloh. Mana oldi to'shni qaranglar kengligini. Oldi oyog'ini chotini ham bitta olib qo'yamiz, e'tibor berib qo'yasizlar obunachilar. Oldini kengligiga, tagi oqligiga akalar qaraysizlar. Qo'chqorning umumiy ko'rinishi mana bu akalar. Mana стойка si ko'ryapsizlar, a? Bitta like bosib qo'yasizlar. Bahodir, buni ma'lumotini berishni boshladi. Yosh oyligi qanaqa? Yosh oyligini ikki tishga o'tdi aka. Ikki tishga endi o'tdi, Mana. yangi. Ha, mana. Mana Yangi. obunachilar, ikki tish qo'chqorimiz. Ye, mashalloh. Ikki tish mana bunaqa. Akalar, buni sirg'alariga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Sirg'alari buni отдельно tegmaydi. Xudo xohlasa aka, liniyali qo'ydan qolishmaydi. Liniyali qo'ydan Aytyapman, qolishmaydi. Arzisa lak bosadi, xudo xohlasa. Arziydi qo'chqor. Ishlovlari zo'r aka. Qo'yga qarashlar, ishlovlari Ha, zo'r, ishlovlari sinovdan zo'r o'tgan, ha? aka. Ha. Akalar, sinovdan o'tgan joyidan mana. Mashalloh. Bo'y bastlarini bitta o'lchab ko'rsataylikchi bo'lsam. Bo'yni o'lchamiz. Metrni qo'yib yuboringchi. Obunachilar, mana metrimiz yerdan balandligi akalar. Mana. Metrni ushlab turing, Dovudxon, siz. Metr ushlab turing. Yonidan ushlanglar. Mana akalar, qo'chqorimiz ровно metr. Uzunligi ham bitta qo'yingchi. Uzunligi akalar mana. Bo'ynidan obunachilar. Mana uzunligi ham metr. Qo'chqor xullas kvadrat variantidan akalar. Aka, O'ta xudo xohlasa dahshat. Ketadi bu yana. Ikki tish. Endi Ikki tish, ha, endi o'sishga kelgan, ha. Endi o'sishga keldi. Obunachilar. Yaqinda chiqardi. Bir oy, 2 oydan keyin yana o'zini qo'yib yuboradi. Hali rostmi to'ldirib ham o'rmabdi-yu. Ha. Akalar, ikki tish qo'chqor, bo'yi 1 metr, uzunligi 1 metr, kvadrat, yuz tiniq, quloq 20 plyus, 21 deyapti, 20 plyusga olaverasizlar xudo xohlasa. Buni narxini qadar Voy. Buni narxi nima bo'ladi? Qanaqa bo'ladi? Aka, obunachilar? telefonda kelishamiz. Telefon qilishadi, telefonda Ha, telefon kelishasizlar, ha, qilishadi. Inshaalloh. Ha. Akalar, telefon qilaverasizlar, telefonda kelishiladi. Xudo xohlasa chiroyli qilib, доставка si qayergacha bo'ladi, Bahodir? Доставка si O'zbekiston bo'ylab bo'laveradi. O'zbekiston bo'ylab доставка si. Akalar, доставка O'zbekiston bo'ylab, telefon qilasiz, ishingizni inshaalloh bitiradilar akalar. Unday bo'lsa biz keyingisini ma'lumotini berishni boshladik obunachilar. Obunachilar, ikkinchi partiyamizni ham ma'lumotini berishni boshladik akalar. Qo'chqorni qaranglar, стойка sini. Mashalloh, o'ta мощный sidan ekan akalar. Mana. Kalla formalar, горбун izga ham bitta e'tibor berasizlar, kallani qaranglar, горбун izni. Mana obunachilar, suyaklar, mana костяк ida мощный ligiga bitta e'tibor beringlar. Mana to'rtta oyoq akalar, stakan tuyoq, dumba, mana uni qaranglar, dumba akalar. O'ta мощный, разрез до конца. До конца masakansan degan joyidan akalar mana. Mana shunaqa doriga qiziqqan obunachilarimizga tavsiya qilamiz akalar. Qo'chqor yirigidan. Mana стойка ni qaranglar, umumiy ko'rinish. Kalla formalar. Akalar, mana bunaqa junlari ham simjun, yiltir jundan. Oldi to'shi oldiga otilib chiqqan variantdan turishni qarang. Obunachilar, mana tagi kengligi, oqligi akalar. Polni e'tibor berasizlar. Qo'ldan kelgancha hamma обзор ini qilyapmiz, obunachilar. Polni e'tibor berib qo'yasizlar, bitta like tirsillatib qo'yasizlar, akalar. Yelkasi ham o'ta zo'r aka. Ko'rindi bellari, obunachilar, mana. Belini qarang. Yirikligini qaranglar, ayiq polvonga o'xshaydi, mashalloh. Akalar, o'zi uncha-muncha qo'y tavsiya qila olmayman, mana bular tavsiya qiladigan variantidan ekan. Ma'lumotini beraylik buni. Bahodir, yosharligi qanaqa? Aka, yoshi 6 ta. 6 tishga o'tgan, ha? Olti Qancha tishga. ochib ko'rsatingchi? 6 ta. Mana akalar, 4 tishdan 6 tishga o'tgan qo'chqorimiz. O'ta O'ta aka, мощный, ishlovlarga спортивный garantiya, haligi holatda. o'ylanishmasin, ishlaydimi bu yoshi o'tib. Xudo xohlasa sovuq ichida yurgan qo'chqor. Sog'liq ichida Bundan yurgan. buyon ham ishlaydi, garantiyasi bor. Akalar, ishlovlari, sog'liqqa qarashi, akalar, sinovdan o'tgan, Sinovdan bemalol o'tgan. Yana sinab olaverasizlar. Bir hafta, 10 kun, bir oy farqi yo'q. Qo'yni qochirib, Garantiyasi bor. qo'yni qochirib olgan nega aytmasalaring bo'ldi, qaramas ekan deb. Bu bir hafta qochirib tashlaydi, 100 ta qo'yingiz. Qochiradi, xudo xohlasa. Inshaalloh. Bo'y pastlarni o'lchab ko'rsataylikchi. Bo'yni ham o'lchaylik. Metrda qo'yib yuboringchi. Bismillah. Mana. Obunachilar, mana metrimiz yerdan balandlik, akalar. Mana. Ko'rinyaptimi? Mana shu metrda ko'ringaniga savdo qilasizlar, obunachilar. Uzunligi ham bitta qo'yaylikchi. Mana uzunligi, akalar, yelkasidan ko'rinyapti. Mana obunachilar. Mana shu metrda ko'ringaniga savdo qilaverasizlar. Qo'chqorimiz ideal holatda, akalar. Bahodir, buni narxida asosiysi. Xudo xohlasa. Narxini obunachilarimizga мощный qilib bitta aytib bersangiz, inshaalloh telefon qilib, shoshilib telefon qilib aloqaga chiqishadi sizga. Xudo xohlasa bo'ldi aka. Narxini aka 1,5 ming deymiz. 1500 dollar, ha? 500 dollar. Telefon qilsa ozma xayrini qilib beramiz. Telefon qilib, Bahodir, mana shunaqa Tepa Qo'ron chorva kanaliga hozir obuna bo'lib, bitta like bosib qo'ydim. Xayrini qilib berasizmi? Nech pul xayri deyishsa, qanaqa bo'ladi xayri? Aka, chiroyli qilib xayri qilib beraman. Chiroyli qilib xayrini qilib berasiz, inshaalloh. Xudo xohlasa. Akalar, like bosishga arziydimi qo'chqorimiz? Arziydi-da, obunachilar, qo'yga qiziqadigan akalarimizga tashlab qo'yasizlar. Bunaqa qilib o'zi aslida qo'y boqadigan odamlar tushunadi. Bunday qilib olguncha ancha mehnat kerak bo'ladi. Xudo xohlasa aka. Shu mehnatlarni qilmasdan Sog'liqni tayyorini ishlatib, olasizlar. Sotishsa ham ziyon qilishmaydi. Inshaalloh. Mana aka, 1500 hamma yoq dollarga joyida qo'chqorni. xayri bor, ha, inshaalloh. Mana obunachilar. Unday bo'lsa biz keyingisini ma'lumotini berishni boshladik, akalar. Obunachilar, 3-partiyasiga qo'chqorni mana bunaqa красотка si, akalar, qaranglar qo'chqorni, mashalloh. Kalla forma, mo garbonozga bitta e'tibor berasiz, kallasi o'ta мощный ekan, kobra kalla ekan, akalar. Qo'lda olib turing, pastdagi qo'lda. Mana. Mana akalar, kalla forma. Garbonozga e'tibor beringlar. Oldi to'sh, suyaklar, akalar, kastaklar, mana bunaqa мощный sidan. To'rtta oyoq, stakan tuyoq, akalar. Dumbalari, obunachilar, mana bunaqa bichilmaydigan variantida. Orqa choti kengligi ham мощный, obunachilar. Qo'yimiz ozgina juni o'sib qolgan, akalar. O'ta спортивный holatda turishni ko'ryapsizlar, a? Yosh oyligi qanaqa, Bahodir, buni? Yoshlar aka, mana. Realni bo'laversin, ekitishga yangi o'tyapti. Yangi ekitishib o'tyapti ekan, a? Ha. Oldini qaranglar, bo'yinlariga, yo'g'onligiga e'tibor berasizlar, akalar. O'ta мощный sidan ekan mana. Yuz tiniqligi. Ekitishga yangi o'tadi. Bo'y bastlarni o'lchab ko'rsatamiz bitta. Bo'y bastlari, obunachilar. Mana yerdan balandlik, akalar. Mana shu metrda ko'ringaniga savdo qilib 90 plyusda aka. 90 plyusi ko'rinib turibdi. Ha. 95 ga borib qoladi. Uzunligi ham bitta qo'yaylikchi. Bo'ldi, bo'ldi. Uzunligi qo'yamiz. Uzunligi, akalar, kim bunday qil. Obunachilar, mana metrimiz yelkasidan, akalar. Mana ko'rinyapti. Bo'yniga tirab oldi. Kecha kun yelkasiga qo'ysak, buni bo'ynidan qo'yiladi o'lchashda dedi. Bo'yniga qo'yib oldik, akalar. Mana. Shu professionallar. Mana qo'chqor, akalar, holat. Bahodir, bu yirik Narxi aka. Aka 14 millionga Samarqandgacha ketaveradi. Undan Доставка si Samarqandgacha. Ha. 14 million telefon qilsa, ozmas xayri ham bor. Ha, xayrini qilib beramiz, xudo xohlasa. Akalar, shoshilib aloqaga chiqarasiz, 14 million telefon qilasizlar, xayrini ham chiroyli qilib qilib beradilar, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. To'liq ma'lumotini berdik. Yana aloqaga chiqsalaring, alohida Telegramda video qilib tashlab ham berilaveradi, obunachilar. Unday bo'lsa biz keyingisini ma'lumotini berishni boshladik, akalar. Obunachilar, so'nggi partiyasiga mana bundaqa yarichkani o'ta idealidan. Buni qaranglar, qo'chqorga o'xshaydi. Kalla formaga e'tibor beringlar. Qulog'i 20 plus, akalar. Ve o'zim ham ishqiboz bo'lganman bunga, boshida menga sotishmagan, endi sotgisi kelib qolibdi hozir. To'shni qaranglar, oldiga otilib chiqqan. Sovliqda ham shunaqa to'sh bo'ladimi? Akalar, bu yarichka ona bola, mana bu onasi akalar. Yuzini baqa bitta birinchi Davudxon. Mana onasi akalar. Onasi nechta tishi? Tishi 8 ta aka. Onasini tishi 8 ta. Mana bundaqa bola beradi akalar bu. Buni qaranglar, stoykani, kalla formani qaranglar, garbonozda. O'ta мощный sidan akalar. Bo'y pastlarni o'lchab ko'rsatamizmi? O'lchaymiz aka. Xudo xolasa onasi bo'g'oz aka. Onasi bo'g'oz. Ha. Obunachilar, video davomida qo'yib ketamiz. Bitta juda o'ta мощный katta qo'chqorimizdan qochgan bu onasi. Uni ham reklama sifatida qo'yib ketamiz. Qo'chqor sotilmaydi. Onasi o'sha qo'chqordan qochdi hozir. Mana bu bolasi yarichka. Mana akalar, onasini bo'yi yerdan balandlik obunachilar mana. 80 plyus 85 ekan, a? 80 plyus olaverasizlar. Bolasiga ham bitta qo'yingchi, bu yarichka bu akalar hali. Mana. Yarichkamiz yerdan balandligi mana. Obunachilar 74, 75 larga boryapti. Shu metrga ko'ringaniga hisoblayverasizlar obunachilar. Uzunligiga qo'yasizmi mana shu yarichkani? Uzunligi uzun ekan, a? Ha. Uzunligi obunachilar mana yarichkamiz. Mashalloh, turishni qaranglar. Uzunligi ham 75 plyus ekan. 75 plyus xudo xolasa. Uzunligi zo'r qo'zini. Ha, dumbachasi. Obunachilar, razrezi. Razrezi ham Barra zo'r. bo'lishiga qaramasdan buni orqa oyog'ini kengligi ham o'ta мощный. Mana akalar, kalla formani qaranglar, quloq 20 plyusda. Xudo xolasa karbonus ham zo'r. Garbonasi o'ta 4 oylik мощный. qo'zi aka bu. 4 oylikmi hali bu? 4 oylik. Ye. Yarichkani ideali obunachilar. Bu onasi qiziqqanlarga onasiga mana shunaqa ideal bolalarni beradi akalar. Bahodir, bu narxi nechi pul? Narxini aka telefonda kelishamiz. Telefonda kelishiladi, ha? Telefonda kelishamiz. Obunachilarimiz- So'rasa inahini o'ziga sotilaveradi. Yakka yakka ham sotilaveradi, Yakka yakka ham sotilaveradi. Akalar, Farqi yakka yo'q. yakka sotilaveradi. Yarichkani o'ziga qiziqsangiz bu, onasiga qiziqsangiz onasi, xohlasangiz ona bola. Mana akalar. Xohlasangiz ona bolani olishadi. Tepa chorvada ko'rib telefon qilyapman degan akalarimizga chiroyli qilib xayrini qilib berasiz, Xudo Xudo xohlasa. xolasa ayrini qilib beramiz aka. Obunachilar, bugungi video syomkani yakunladik. O'tkazgan vaqtlaringga rozi bo'lasizlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Mana shunaqa sovliq qo'chqorlar ideal akalar Tepaqo'rg'on chorvada bo'ladi. Mashalloh. Obunachilar, mana bundan oldingi qo'ygan ona bolamiz, onasi mana shundan qochgan, mana bu sovliq qo'chqorimizdan. Turishni qaranglar, o'ta bahaybat akalar. Mana kalla forma mana, garbolozni qaranglar. Qulog'i 22. 22. Oldi kengligi akalar. Mana meni yelkamdan ham katta, bu qaranglar. Oldini kengligini o'ta мощный. Mana shu bahaybat qo'chqorimizdan qochgan. Bu o'zi bahaybat, yoshi yosha Bahodir. Yoshi endi 2 tishga chiqdi bu. Endi 2 tishga chiqdi. Bo'ylari 1 metr plyusmi? Yo'q, aka 1 metrga yaqin. 1 metrga yaqin, ha? Bu hali endi 2 tishga chiqardi-da. Ha, endi 2 tish yangi chiqdi mana. Tishi ham Akalar. yangi o'tdi. Mana shu qo'chqordan qochgan mana bu onasi. Orqasida yarichka. Bular sotuvda, qo'chqor sotuvda emas, qo'chqor tomoshaga. Tomoshaga qo'chqor. Mana.